Men qayta tug'ilganimcha bir yomon kompaniyada xodim bo'lib ishlardim. Bu aqldan ozgan dunyoda hamma narsa yirtqich hayvonlardan olinar ekan. Yangi hayotimda men birinchi darajadaman, lekin mening noyob mahoratim bor. Bu mening o'lchamning darajasini S rangiga ko'taradi va bugun men 2 karra ko'proq harakat qilaman. Va hozir nima metal shilliqmi? Va men yangi qiz bilan tanishdim. Bu safar nima bo'lar ekan?でも生きられない正しい日常だけじゃ満たされないね目で救いなんてないのならトラップビートでしか語れないそう文句があんなら言葉にせいね今夜あの街をかけてゆく Chase me 届いて行かないで高いないでおどけた世界を生き抜いてゆくからMening noyob mahoratim Anifal o'z kanali taqdim etadi. Xayrli tong, yotasan. Xayrli tong. Nima? Celeste, nima bo'ldi? Xayrli tong. U bosh og'riyotganini aytdi. Bosh og'rig'i? Nima, shamollab qoldingizmi? Yo'q, bu sehrli bo'ron. Sehrli bo'ronmi? Qanday tabiat hodisalari odamlarning sehrdan foydalanishini to'sqinlik qiladi? Qachon sehrli bo'ron bo'lsa, men yuragimdan og'riq sezaman. Bo'ron bo'lganda ba'zi sehrgarlar o'zini yomon his qiladimi? Men biroz uxlab olsam yaxshi bo'laman. Bo'ron o'tib ketgandan keyin o'zimni yaxshi his qilaman. Xo'sh, bugun Demaski qaytish o'rniga kelinglar, kattaroq uylarni qidiraylik. Ha, sehrli bo'ron paytida kasal bo'lmasligi uchun kattaroq uy kerak. Sehrli bo'ronning ta'sirini yengillashtiradigan uylar bormi? Bu mening talablarga javob beradigan eng yaxshi uylarimdan biri. Bosh og'rig'im ketdi. Rostdanmi? Bunday ta'sir ko'rsatadigan uylar borligini bilmasdim. Bu uy sehrli bo'ron ta'sirini yo'qotadigan loyiha usulida qurilgan. Bu uyda har qanday sehrgar o'zini xotirjam his qiladi. Bu uyning oshxonasi juda ham katta ekan. Fikringiz qanday? Ajoyib. Oyiga qancha turadi? Bu uy eng so'nggi texnologiya bilan qurilgan. Ijara narxi bozor narxidan ancha yuqori. Bu uy 400 ming bello. 400 ming bellomi? Hammasi joyida, biz bu uyni olamiz. Kutib turing, Ryota, biz buni qila olmaymiz. Munosib uy. Celeste va Emily, sizlar bu yerda doim tabassum qilasizlar. Bu bizning yangi uyimiz uchun ro'yxatdagi eng yaxshi uy edi. Bundan tashqari, men sizni hozir qanchalik yaxshi ekanligingizni ko'rganimda, men boshqa variantni o'ylay olmadim. Qani endi ishni boshlaylik. Sehrli bo'ron tugaganga o'xshaydi. Ha, rostdan ham. Emily uy ishlarida juda ham aqlli. Bularni bir kunda qildi. Rostdan ham Emily juda ham ajoyib. Bugun nima qilishimiz kerak? Tez orada hosil bayrami keladi. Menimcha Elza menga bergan qimmatbaho narsalar ro'yxatiga amal qilishimiz kerak. Va biz Tiloloning 7-qavatidan noyob maxluqlarni qidiramiz. Va biz tugatganimizda sabzi olishga boramiz.
Sizni kechirdim. Nonushta tayyor. Kelinglar bugun qo'limizdan kelganini qilish uchun mazali taom yeylik. 美味しいご飯を食べよう Albatta. Nima? Qanday qilib? Bu yerda qanday qilib qor yog'yapti? Bu qor demasa, ular boshqa yirtqich hayvonlardan himoyalanish uchun qor yog'dirishadi. Tushundim. Deymiz ichidanmi? Sen buni har doim bilganga o'xshasan, Celest. Nima? Yo'q, men bunday deb o'ylamayman. Ura, u meni maqtadi. Juda ham zo'r. Mening hissiyotlarim uyg'onib ketyapti. Rahbar, bu qiyin edi, shunday emasmi? Ikkalangiz ham qanday azob chekkansiz, men buni bilaman. Men ham buni his qilyapman. Sizlar har safar og'riq sezganingizda, men ham xuddi shunday og'riq sezaman. Siz ham qiynaldingizmi, komandir? Menga farqi yo'q. Sizlar meni sinovimga chidadingiz va kuchliroq bo'ldingiz. Men ikkalangiz bilan ham faxrlanaman. Rahmat. Sizni kuzatib o'rganimizdan juda xursandmiz. Ularning miyasini zaharlashni tugatdimi? Yo'da, nima bo'ldi? Hech narsa, qani ketdik. Yo'dasan, yirtqich hayvon bor. Nima bo'lishi mumkin emas? To'xtang, Ryota. Olovli shilliqni yolg'iz yengib bo'lmaydi. Nima demoqchisiz? Va askar shilliqlari o'lim atrofidan yengilmas bo'lib qoladi. U oxiri hujum qilgan odamdan zarar ko'rmaydi. Demak, uni yengish uchun yana kimdir kerak. Juda zo'r, uni mag'lub etdingiz. Bir marta foydalanish uchun mo'ljallangan sehr bu juda kam tarqalgan. Biz bu qavatda qolishimiz mumkin. Ryota, ularni o'ldirish eng yaxshisidir. Uni yo'q qiling. Biz muvaffaqiyatga erishdik. Agar biz birgalikda kurashsak, ular u qadar kuchli emas. Yana piyozmi? Sizga piyoz yoqmaydimi, Eva? Menga faqat sabzi kerak. Unday bo'lsa, bugun kechqurun kari tayyorlayman. Men unga kartoshka, piyoz va sabzini katta bo'laklarini qo'yaman. Sabzi katta bo'laklarimi? Juda yaxshi. Celest, sizga kari yoqadimi? Ha, juda. Men yaxshiman va meni ismim bilan chaqiring. 変えてくれ Bu biz duch kelgan mahluqlarga o'xshamaydi. Bu noyob yirtqich hayvon bo'lsa kerak. Celest, buni qanday yengish mumkin? Yuqori darajali shilliq. Uni yengish uchun ham yana kimdir kerak. Ammo o'limga yaqin va yengilmas bo'lgandan keyin unga qilingan hujumlarni aks ettiradi. Biz uni ehtiyotkorlik bilan zaiflashtirishimiz kerak. Menga ruxsat beringlar, men uni o'ldiraman. Rostdanmi? Birini oldin o'ldirganman. だいたいこれくらい Endi seni navbating. Biz uni o'ldirdik. Bu jamoaviy ishimizning g'alabasi edi. Marvarid uning o'ljasi ekan. Menimcha u ba'zi hujumlarni aks ettiradi. あるの Bu juda zo'r eshitiladi. だな Menimcha bu hujumni aks ettirganga o'xshamaydi. だけどあ U shunchaki turgan joyida o'lib qoldi. Menimcha bu juda qulay ekan. は便利だけど Biz mahluqlarni tezroq o'ldirishimiz mumkin. Sani sabzing eng mazalisi. Men faqat rejaga amal qilaman va buni Elzaga sotaman. Kamdan kam uchraydigan 7-darajali o'lcha, shilliq ko'z yoshlari. 7-daraja? Ha, ichki organlar haqida. Siz uni mendan sotib olasiz, to'g'rimi? Albatta, katta rahmat senga. Sizni yordamingiz tufayli mening do'konimning reytingi yanada ko'tariladi. Yordam berganimdan xursandman. Mana sizning mukofotingiz 3000 peso. Buncha ko'p.
Hosil bayrami yaqinlashib qolgani uchun narxlar baland bo'lgan. Kechirasizlar, meni parchangizga qo'shinglar. Iltimos, nima kerak, kichkintoy? ちびっこじゃねえか。 Bu tez, qizil skelet 3 barobar tezroq. 3倍速い。 Lekin hali menchalik tez emas. Ryotaning maksimal sehrli ochkolari bittaga oshirildi. なるほど。 Shunday qilib 5-daraja o'ljasi sehrini oshiradimi? ポイントが上がるのか。 Menimcha endi men sehrdan foydalana olishim kerak, to'g'rimi? ためのエネルギーだよな。 Birinchi navbatda sehrni qanday o'rganaman? 覚えるんだ。 300 ming belloga buni sotib olganimga ishonmayman. Ko'pchilik sehrgarlar darajasini oshirish uchun bundan foydalanadi. るものだけれど Lekin siz o'z darajangizni oshira olmaysiz. Ammo siz bu sehrli mevani こ iste'mol の魔法の実を qilsangiz, 食べれば tasodifiy sehrli afsonni o'rganishingiz mumkin. Men bunday narsalar borligini bilmasdim. Qani endi boshlaymizmi? Yo'q, to'xtang. Buning uchun shahar tashqarisiga chiqqanimizning sababi bor. 理由があるんだ。 Buni muvaffaqiyatli bo'lishi 50% ni tashkil etadi. Men sinab ko'rmoqchiman. Tushundim, u yo'qolgan hayvon bo'lgandan keyin yanada yaxshiroq narsa beradi. Ryota, bu metal Ryota bo'lishi kerak. Bu juda qattiq va tez va juda ham kuchli. Menimcha u taqlid qilgan narsaning 80% xususiyatini o'ziga oladi. Katta yig'inlar uchun mos hayvon emas. Hali ham sehrli mevami? Yo'q, aslida bunday emas. Bu mumkinmi? もしかして Menimcha yo'q, ishonchim komil. いない。 Yoda, sehrni o'rgandingizmi? Qanday sehrni o'rgandingiz? Meni sehrlarimdan biri kesuvchi shamol. Bu birinchi darajali shamol elementi afsonidir. Bu ajoyib, yana qanday afsonlar bor? どんな魔法ですか Men ham bilmoqchiman. Lekin bu biroz g'alati. Men uni bularning ustida sinab ko'raman. Yaxshi, keling har doimgidek ish qilaylik. Menga qoldiring, jahannam olovi. Saqlash. Buni qila olasan deb o'ylamayman. Men xuddi Yoda kabi ko'p narsa oldim. Siz bu afsonni aytmoqchimidingiz? Ha, agar men bu yirtqich hayvonda bu sehrimni ishlatgan bo'lsam, uni kim mag'lub etsa ham xuddi mendek o'lja oladi. Endi boshqa odam ham o'z darajali sovg'a ola oladimi? Ha, lekin bu unchalik foydali emas. Uni yirtqich hayvonga ochishim kerak. Shuning uchun u faqat men borligimda ishlaydi. Bunday emas, u juda ham foydali ekan. Rahmat, lekin nega? Uni o'ldirganimdan keyin meni kuchim oshdi deb o'ylayman. To'g'ri, bu afsun ishlaganda 使えば boshqa hech kim yirtqich hayvonni yo'q qila olmaydi. Boshqalarga o'z darajasini ko'tarishga yordam beradi. Do'stlarimga yordam beradigan afsunni olganimdan juda xursandman. Keling, bundan buyon tajriba almashaylik. Bunday qilib, endi hamma yuqori darajaga ko'tarilishi mumkin. Albatta. Balki bugun Nihonimga borsammikan? 効果の。 Nima? Bu エルザ。 りょうたさん siz ko'p narsani olib yuribsiz. Keling, sizga yordam beraman. Rahmat, men juda ham ko'p narsa sotib olgandim. なんです Yordam uchun yana bir bor rahmat. Yaxshi, endi men boray. Iltimos, menga qo'shilishga ruxsat bering. みんなまっすぐに行くぞ。地下7階だけにこんなはずじゃなかったよな。人参
Rostdanmi, siz meni guruhingizga qo'shasizmi? Ha, siz juda ham yaxshisiz. Siz faqat bizning guruhda yaxshi bo'lishingiz mumkin. Bu odam jonga tegdi. O'sha qiz. U oxirgi paytda sarguzashtli questlar so'rayapti. 子なんです。 Uning maksimal darajasi 2, shuning uchun uni hamma rad etdi. Men bilan yuring. Endi sizning orzularingizni amalga oshiraylik. Nima xohlaysan? Men bu qizni partiyamga qo'shmoqchiman. Nima, menmi? Men usiz ketmayman. Uni senga bermayman. Voy bu, siz haqiqatan ham Ryotana partiyasiga qo'shilmoqchimisiz? Tabriklayman. Ryota oilasiga taklif qilindingiz. Qanday sharaf. Hozir shahardagi eng yaxshilardan bu. Qanday omadli qiz. Nima, men baxtli qizmanmi? Albatta, bu Ryota oilasi axir. Hamma gapirayotgan Ryota Satomi? Selindan kelgan yigitmi? U juda ham kuchlimi? Albatta, u hammaning e'tiborini tortdi axir. Rahmat, Elza. Arzimaydi. Buni rasmiylashtiraylik. Meni partiyamga qo'shilishni xohlaysizmi? Albatta. Ismingiz nima? Elis. Ajoyib, meni ismim Sato. Bizga qo'shilganingizdan xursandman. Xo'sh, birinchi navbatda bunga teginib ko'ring. Yaxshi. Yo xudoyim, bu qizning natijalari juda ham yomon-ku. Ammo meni sehrim bilan u kuchliroq bo'lishi mumkin va u yaxshi kurasha oladigan bo'ladi. Nima bo'ldi? Hech narsa, siz o'z darajangizni oshirishni boshlashingiz kerak. Ketdik. Sizga nima bo'ldi? Bu yerdagi havo oldingidan boshqacha. Rostdanmi? Ko'rinishidan u Dimasda tug'ilgan. れたんだって。 Shuning uchun balki Nima? onam menga homilador bo'lganida, u Dimasda ishlayotganida men to'satdan paydo bo'ldim. Nima? Deymizmi? Bu bo'lishi mumkin emas. Xo'p, mayli, bir necha yirtqich hayvonni o'ldiraylik. Ular bu yerda. Nima? Bu yo'lda juda ham ko'p yirtqich hayvonlar bor, shunday emasmi? Bu juda ham ajoyib. Bu rostdan ham ajoyib. Yirtqich hayvonlarni qayerdaligini ayta olasizmi? Bu maxluqlarni o'ldirishga harakat qiling. Menimcha ular sizning darajangizni 2 ga ko'tarish kerak. Ularni anavi tosh bilan uring. Bu juda ham ajoyib mashg'ulot. Uddaladim. Endi qolganlarni ham o'ldiring. Sizning darajangiz oshdimi? Keling tashqariga chiqamiz va tekshiramiz. Tushundim. Shunday qilib endi siz boshqa darajaga ko'tarila olmaysiz. Aytmoqchi, ichkariga qaytib kira olamizmi? Biror narsani unutdingizmi? Yo'q, unday emas. Biroz oldin u yerda bo'lganimda men Azmiga tez qaytib kelishimni aytdim. Azmi? Ana bu, uni tuting. Nima qilmoqchisiz? U menga uni mag'lub etishimni aytadi. Biz bilan bo'lganingizdan xursandman, Azim. Nima bu? Skeletmi? Azim bundan buyon endi biz bilan. Qani Olga, uni yenga olasan. Yaxshi, meni yoqimtoyim. U kichirayganda davolanadimi? Azim o'z holatiga qaytsa tuzaladi. Bu ajoyib. Eshitding, nima bo'ldi? Katta bobom meni katta opa deb ataydi. Ikkingiz ham Demasda tug'ilganmisiz? Endi bu nima? Menimcha shilliq meni chaqirmoqda. Chilliqmi? Sizni chaqirayotgan shumi? U menga uni mag'lub etishimni aytdi. Qani Olga, buni eblaysan, meni shirintoyim.
Juda yaxshi, meni Shirintoyim. Sen biz bilan bo'lganingdan juda ham xursandman. Unga ham non berasizmi? Mabodo sizni yana bir kichkintoy ukangiz yo'qmi? Meni suyagim qiz bola, shuning uchun u Jili bilan birodar emas. Bu nima u qiz bolami? 子だったのか。ねえねえリョウタ お Men sen tufayli ular bilan tanishdim. Rahmat senga, Ryota. プルに出会えたよ Aniq men hech narsa qilganim yo'q. Baribir ham rahmat. Tuyak ham Jili ham sizga rahmat aytishyapti. ただいま。お邪魔します Xush kelibsiz, Ryota. ただいま Rahmat, Emily. お Siz bugun nima tayyorladingiz, Emily? Ha, men bugun mol go'shti va sabzi burgerini qildim. Men har doim sabzi yemoqchiman. U endigina menga turmush qurishni taklif qildi. Bu katta muammo. U qanchalik yoqimli. Bu mening suyagim va bu mening shillig'im. 名前です Nimaga bular bunchalik yoqimli? Ularni biroz erkalasam bo'ladimi? Ular sizdan qo'rqishdi. Bo'lishi mumkin emas. Demak, siz mayda hayvonlarni yaxshi ko'rasizmi, Celest? Iloji bo'lsa, biroz seginishimga ruxsat bering. だけでいいの変な人 G'alati. Mening ismim Elis. Tanishganimdan xursandman. Nonni partiyamizga kiritmoqchiman, yaxshi emasmi? Men qarshi emasman. Sizga sabzi yoqadimi? Menga unchalik sabzi yoqmaydi. ウサギさん Bu juda ham yaxshi javob. Rostdanmi? Endi biz sabzi uchun urushmaymiz. Sizchi, Emily? もちろん Albatta, men butunlay roziman. Elis, Bonnie va Jili Ryota oilasining bir qismidir. 一緒にヨーダファミリーなのです Ura, bu juda ham ajoyib. Biz juda ham xursandmiz. こうして Shunday qilib biz yangi sherigimizga ega bo'ldik. より一層賑やかな日々になりそうだな。どうして心は吸って吐いてばっかすんのことの葉のライトは鮮やかなナイフだ今日だけ本当がひっくり返っても本当に羽生えたメイドがくちばしで言うとなくトリップして夢のまた夢目覚めてなく、弱気な君によく似たラッパーの声だそれ一生かっこ悪いじゃんこのまま